İctimoiy tarmoqlarda yo'l patrol xizmati inspektorlari Nexia 2 mashinasi oynasini sindirayotgani bilan bog'liq tasvirlar tarqaldi. Hozir holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan rasmiy izoh berildi. Unda aytilishicha, joriy yilning 1-noyabr kuni taxminan soat 17:00 larda Nexia 2 haydovchisi avtomobilni boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarga ega bo'lmagan holda boshqarayotgan vaqtida yo'lda 3 marotaba yo'l patrol xodimi inspektorlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirgan. Bir nechta xodimlarning qonuniy talablarga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirayotgan ushbu avtomobil harakatini cheklash maqsadida boshqa transport vositalari to'xtatilgan. Nexia 2 mashinasi Amir Temur, Alisher Navoiy, Shahrisabz ko'chalari kesishgan chorrahada yo'l patrol xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilgan. Haydovchi o'zini shubhali tutganligi, xodimlarning eshikni ochish va transport vositasidan tushish haqidagi qonuniy talabiga bo'ysunmasdan transport vositasini ichkaridan qulflab olganligi sababli transport vositasining oynasini sindirish orqali haydovchining eshigi ochilgan va haydovchining transport vositasini boshqarish imkoniyati cheklangan. Mazkur holat yuzasidan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Transport vositasi jarima maydoniga joylashtirilgan.